bilasiz muxlislar, inson sog'lom yashash uchun bir kunda o'rtacha 3-4 litr suv iste'mol qilish kerak ekan. Suv nafaqat insoniyat, balki yashillik va hayvonot olami uchun ham juda muhim. Fikringizga qo'shilaman, aziz. Suv nafaqat organizm uchun, balki turmush tarzimizda ham muhim ahamiyatga ega. Misol uchun, Andijon viloyatida aholi yashash sharoitini yaxshilash maqsadida 44 ta katta hajmdagi artizian sug'orish hududining yo'lga qo'yilishi hudud ahli uchun nafaqat hayotiy ne'mat, balki daromad manbai sifatida ham xursandchilik bilan qarshi olindi. Birgina artizan qudug'ining ishga tushishi natijasida Asaka tumani chek mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 100 ta xonadon doimiy daromad manbayiga ega bo'ldi. Chunki ular ilgari suv taqchilligi sabab xonadonidagi tomorqalardan foydalana olmayotgan edi. Endi esa bu muammoga yechim tayin. Suv hayot, borliqqa jon, o'simliklarga najotdir. Qachonki tuproqqa ob-hayot berilsagina, u unumdorlik sifatiga ega bo'ladi. Andijon viloyatida 38 ta mahalla fuqarolar yig'ini tanlab olinib, 44 ta katta hajmdagi artizan sug'orish qudug'i qazish reja qilindi. Ayni paytga qadar esa ularning 12-tasi foydalanishga topshirildi. 2021-yil dasturimizga 8 ta artizan quduq tasdiqlanib, hozirda 8 o'si ham ishga tushib, har birta quduqqa 100 nafar, 35 nafar, 75 nafar xonadonlar suv bilan ta'minlandi. Hozirda 2022-yil dasturimiz tasdiqlandi. Tuman bo'yicha 6 ta katta hajmdagi quduqlar, 120 million so'mdan ortiq va kam bo'lgan quduqlarimiz tasdiqlanib, hozirda 3 ta mahallada quduq qazishlar davom etmoqda. Tumanda suvsizlik masalasi mana shunday bartaraf etilmoqda. Ilgari hosildorlik yaxshi bo'lmagani uchun chopiq ham ko'rmagan yerlar bugun oziq-ovqat mahsulotlari uchun baza bo'lyapti. Shu 4 sotixlik tomorqamizdan 20 milliongacha daromad qilishimiz mumkin edi, lekin suv muammo bo'lganligi tufayli biz bu narsani boy berib qo'yayotgandik. Mana mahallamizda quduqlar kavlanganlik munosabati bilan limonlarimiz, mana ekin tikinlarimiz yaxshi bo'lyapti. Galma-galdan mahallalarga suv ochib berilyapti. Limonimizdan 10 milliongacha daromad olishimiz mumkin. Yil yakuniga qadar Asakaning yana 8 ta mahallasiga artizan quduqlari qazib beriladi. Bu esa 455 ta tomorqa yer egalarining 25,3 gektar ekin maydoni qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish imkoniga ega bo'ladi degani.